Assalomu alaykum, qadrdonlar. Va nihoyat sizlar duoyinglar bilan, sizlarni qo'llab-quvvatlashinglar bilan ikkinchi mashinamni sovg'a qilyapman, qadrdonlar. Ochig'ini aytsam, o'zim ham juda qattiq hayajondaman, chunki aqlga sig'maydigan voqealar bo'lib ketyapti hayotimda. Allohga behisob shukur. Alhamdulillah deb qolaman. Qadrdonlar, hozir mashinani egasi kelyapti. Tez orada bilib olasizlar kimga sovg'a qilayotganimni. Bu dunyoda mening shunday onam bor. Yaxshi ko'rar deydi mening bolam bor. To'ylarimda o'ynab berar davrada. Havas bilan qarab turing, odamlar. Ro'mollari boshlarida yarashgan. Farishtadek ko'rsam ko'zim qamashgan. Sizga har kun qo'shiq aytib Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jonim. Qandaysizlar? Moshinalarim muborak Yaxshi. bo'lsin. Qadrdonlar, boyagi aytgan insonim mana shu kishi. Hoji onam bo'ladilar, umringiz uzoq bo'lsin. Biz jamoamiz bilan birinchi ish boshlaganimizda hoji onam minib yurgan yangi Kia Kapric'larni bizga sovg'a qildilar. O'sha paytda aytgandim, hoji ona, Xudo xohlasa sizga bundan ham zo'rlarni sovg'a qilaman degandim. Xalqimizni duosi tufayli, sizni duoyingiz tufayli mana Denza L90 sovg'a. Barchanglar bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'l, salomat bo'l. Salomat. Nasib qilsa sizlarga. Ilohi omin. Mana shu farzandlarim Sarvarjon, Oybekjon, Otabekjon, Akbarjonlarning ham kasbi korlariga, umrlariga baraka bersin. Xudodan shuni niyat qilaman. Nasib bo'lsa ular ham mana shunday mashinalar minib, shunday kunlarni, yaxshi kunlarni guvohi bo'lib yurishini tilakdoshiman. Umrlari uzoq bo'lsin, rizqlari ziyoda bo'lsin. Har doim sog' salomat, el nazarida topganlarni yaxshi kunlariga sarflashni Xudodan so'rayman, niyat qilaman. Allohu amin. Allohu akbar. Mashina yana bir bor muborak bo'lsin. Adashgan onam ey onam, onam ey onam, mening uchun bu dunyoda boyligim, boyligim onam ey.